أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الحمد لله الصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم محترم برادرلر برچنگزگه قطلق رمضان آیه مبارك بلسن صبر و برداش آیه ده یکسرش برچمزگه نصیب اتسن آمین Yana bir bor aytamizki, Ramazon inson farzandi bo'lganimiz uchun, buning shukrini ado etishni istaganlar uchun imkoniyat oyi bo'lib, buyuk Rabbimizning talabidir, farzidir. Bu talab boshqa mahluqotlarga qo'yilmagan, chunki ularga bizga berilgan yuksak karam ko'rsatilmadi. Ular abadiy yashash sharafidan mahrumdir. Biz esa abadiyatga daxldor mavjudotmiz. Buning shukri uchun ham 5 farzning biri bo'lgan Ramazon ro'zasini tutishimiz kerak. Muhtaram do'stlarim, dunyodan o'tgan birodarlaringizni hayvonlarning o'limi kabi o'ldi deyish ularga tuhmat hisoblanadi. Tuhmat o'zi biror bo'lmagan ishni bo'ldi deyishga aytiladi. Tashqi ko'rinishda bir xil ko'rinsa-da, mis va oltin haqiqatan boshqa metal bo'lganidek, hayvonot o'limi bilan inson o'limi tashqi ko'rinishdan o'xshab tursa-da, ikkisi bir-biridan tubdan farq qiladi. Bu metalni ajratib beruvchi zargarlar bo'lganidek, Hayvon va inson o'limini ham ajratib beruvchi payg'ambarlar va ularning vorislaridirlar. Inson barzax olamiga o'tib, tiriklikni davom ettiradi. Unga o'lim tom ma'noda yo'q. Shuning uchun oxiratga ko'chdi, boshqa olamga o'tdi desak to'g'riroq bo'ladi. Ona qornida suv ichida benafas va betaom go'zal bir tadbir bilan 9 oy yashatgan Rabbimiz boshqa olamda yana bir tadbir olib qo'yganki, O'z ko'zlari bilan ko'rgan kishi hali hayratlanadi. Chunki oqil Rabbisining bu olamdagi hayratli tadbirlarni ko'rib, uning qudrati va san'atiga ishonadi. Va yana necha biz bilmagan tadbirlarni ana shu qudrat bilan olgan bo'lsa, ne ajab deydi. Ba'zi xabarlarga ko'ra, har juma kuni farishtalar bu olamdagi avlodlardan ularga yaxshi va yomon xabarlarni olib boradilar. Bir hadisi qudsiyda Rabbimiz shunday deydi: بسم الله الرحمن الرحيم فاتقوا الله ولا تعظوا موتاكم Allohdan qo'rqing va o'tganlaringizga azor bermang. Gunoh qilish bilan kishi o'ziga zulm qilgan bo'ladi. Bu bir, o'ziga zulm etibgina qolmasdan boshqalarga ham zarar yetkazadi. Birinchi bo'lib sevgili ota-onasiga zarar beradi. Barzaxda ularni bezovta qiladi, ranjitadi. Chunki ularning ruhlari his etadilar. Nimaiki yomonlikni bajarsalar Farishtalar ularga bildiradilar. Agar ota-onangizni sevsangiz, agar ularga nisbatan farzandlik burchini chiroyli ado etishni xohlasangiz, agar ularni sevintirishni o'ylayotgan bo'lsangiz, ular uchun gunohlardan voz keching. Ana shunday birodarlar, o'lib o'lmasligimiz biz uchun bir xushxabar emasmi? Demak, endi u tiriklikda muhtasham bir hayotni tanlash uchun ham bu dunyoda bosh qotirishimiz lozim ekan. Farzlarni bosh ustiga bajo keltirishimiz kerak ekan. Muhtaram birodarlar, kimki dushmani oldiga borib, uning yomonligidan omon bo'lishni istasa, Yasin surasidagi ushbu oyatni 7 marta o'qib, qo'llariga dam solib, yuzi va vujudiga surib borsin. U hech narsa qila olmaydi. Inshaalloh taala. Bismillahir rohmanir rohim. In kanat illa sayhatan wahidatan fa idza hum jami'ul ladaina mahdharun.